Assalomu alaykum, BBC o'zbek yangiliklari bilan. Bugun men Gulsevar Zamon, kunning asosiy mavzulari. G'azo o'charchilik yoqasida. Britaniya tashqi ishlar vaziri, agar Isroil G'azoga ko'proq yordam kirishiga yo'l qo'ymasa, xalqaro qonunlarni buzgan hisoblanadi demoqda. Bu so'zlarning kuchi bormi? Oila baxti. O'zbekistonda 21 nafar yetim qizga ayni baxtni bergan oila. Qizaloqlar nima deyishadi? Mana shu joyga kelib, men shu qadamlarim bilan kelganim uchun mana shu uyga mehr qo'ydim. O'zimni ham endi oilam bor, o'zimni aloqada haqiqiy ota-onam, opa-ukalarim, buvim bor deb juda ham xursand bo'lyapman. Bu yerga kelgan. Britaniya tashqi ishlar vaziri David Cameron Isroilga nisbatan sabr toqat tugab borayotganidan ogohlantirdi. Unga ko'ra, agar Isroil G'azoga ko'proq yordam kirishiga izin bermasa, Buyuk Britaniya uni xalqaro insonparvarlik qonunlarini buzgan deb hisoblashi mumkin. Janob Cameron bugun Isroilning urush bo'yicha hukumat qo'mitasi a'zosi Benny Gantz bilan uchrashishi kutiladi. Bu Amerika harbiylari G'azoga yangi bir insonparvarlik yordami yuborilgani haqida qo'shimcha videolar chiqarishlari ortidan kuzatilmoqda. Birlashgan Millatlar Tashkiloti hozirda G'azo aholisining chorak qismi o'charchilik yoqasida ekanidan ogohlantiradi. BBC xabarnigori Orla Gerin Isroilning Misr bilan chegarasiga borib vaziyatni o'rgangan. Lavhada ko'ngilni xira qiluvchi tasvirlar mavjud. Urushda ba'zi o'limlar asta-sekin va sokinlikda yuz beradi. Jajji go'daklar jussasini o'lim qamrab olmoqda. Rafag'dagi Al-Ardwa sog'liq markazi ochlikdan sillasi qurgan bolalarga to'lib bormoqda. Ahmad urush davrida o'z vaznining yarmini yo'qotdi. Hujumlardan omon qolgan bolalar ochlikdan omon qolmasliklari mumkin. Isroilda esa ba'zilar chegara o'tish nuqtasini to'sib qo'yishgan. Qo'llarida farzandlarini ko'tarib olgan oilalar G'azoga o'ta kerak bo'lgan yordam yo'lini to'sishmoqda. Haftasiga 2 marotaba ularni polis ortga suradi. Norozilar orasida bo'lgan Yael Sabrayago 7-oktyabrdagi Hamas hujumi vaqtida berkinishga muvaffaq bo'lgandi. Yaqinlari esa G'azoda garovda. Bu mening amakim Leo Rodia. Uni 150 kundan beri garovda ushlab turishibdi. Uning yuragi kasal. Unga 150 kundan beri dori berilmagan. Nima uchun garovdagilarga yordam yetkazilmaydi? Polis rahbari bugun chegarani ochamiz deydi. Yo'q deydi norozilik uyushtiruvchisi Reid Ben Haim. Va bir necha soatga ular shu kam miqdordagi yordamning ham yo'lini to'sishga muvaffaq bo'lishdi. This is turning into a confrontation now. Bu yana bir mojaroga aylanyapti. Chegara polisi norozilarni sudrab olib tashlaymiz deydi. Ketinglar deb farmon beradi. Ammo namoyishchilar qat'iy. Ular G'azoga bironta ham yordam ortilgan mutarning o'tishini istashmaydi. Siz yosh bolali ona ekansiz. G'azodagi onalar va bolalar taqdiri sizni tashvishlantirmaydimi? Chunki Birlashgan Millatlar Tashkiloti ular ochlikdan o'lishi mumkin demoqda. Ular istagancha yordam olishlari mumkin. Garovdagilarni qo'yib yuboring va xohlagan yordamingizni oling. Lekin bir sharti bor. Garovdagilar qo'yib yuborilishi kerak. Ammo G'azodagi oddiy aholi garovdagilarni ozod qila olmaydi. Siz ularning hayotini saqlab qolishi mumkin bo'lgan yordam yo'lini to'syapsiz. G'azo tinch aholisiga yuragim achiydi, ammo ularga azor berayotganlar Hamasdir. Bu yerdan o'tgan bironta yordam ortilgan motor aholiga yetib bormaydi. Yordam Rafadagi 12 yoshli Yazan Al-Kafaniga ham yetib bormadi.
او کسل ایده و یمکه مختاج ایده. بو اونین اروش باشلنشدن اولگی تصویره. کینس آیلس اونگه یه گولیک تاپ بیر آلمده. آنسنینگ ایتشه او قوناق و اویناق باله ایده. کچه یزن آچلیکتن وفات ایده. روسیه جمهور رئیس پوتین تنقید قلگان ادملرگه نمه بولشنه بلاسیز ما؟ یقنده این تنقلیلردن برا الکسی نوالنی قمخانه ده وفات ایده. boshqalarning boshiga qanday ko'rgiliklar tushgan lavhani tomosha qiling. Jamhur rais Putinni tanqid qilishga haddi chiqqanlarning taqdiri ko'pda o'xshash. Ular aksar hollarda sirli vaziyatda o'limga yuz tushgan. Aleksey Navalniy Putinning eng ashaddiy tanqidchilaridan biri edi. Uning rasmiylarini oshkor qiluvchi tekshiruvlari asosida qilingan videolarni 100 millionlab inson tomosha qilgan va u xavf sifatida ko'rila boshlandi. Uning Siberiyadagi qamoqda to'satdan vafot etgani butun jahon bo'ylab aks sado berdi. Undan sal avval esa dastlab Putin tarafdori bo'lib, keyinchalik 2023 yilda unga qarshi bosh ko'targan Yevgeniy Prigojin. Isyondan bir necha oy o'tib, u sirli ravishda uchoq halokatida olamdan o'tdi. Boris Nemtsov muxolifat rahbari edi. Uning orqasidan 4 marotaba o'q uzib o'ldirishdi. Jurnalist Anna Politkovskaya Rusiya siyosatini tanqid qilgandi. Uni 2006 yil o'ldirishdi. Sobiq KGB zobiti Aleksandr Litvinenko ham Putin tanqidchisi edi. U Londonda rusiyalik josuslar bilan uchrashuv vaqtida ichgan choydagi zahardan o'ldi. Ammo Rusiyada nafaqat siyosiy muxoliflar sirli ravishda o'lishmoqda. Ishbilarmon Pavel Antov Ukraina haqida WhatsAppda paydo bo'lgan tanqidiy chiqish ortida ekanligini rad etgandi. Lekin bu xabardan ko'p o'tmay Hindistondagi mehmonxona derazasidan tushib ketib, olamdan o'tdi. Yirik ishbilarmon Ravil Maganov Ukrainadagi urushni tanqid qilgandi. U ham Moskvadagi kasalxona derazasidan yiqilib o'ldi. Kremlin bu o'limlarga hech qanday aloqasi yo'qligini ta'kidlab kelmoqda. Rusiya jumhur raisi Vladimir Putin tanqidchilari boshiga tushgan ko'rgiliklar haqida tomosha qildingiz. Siz BBC O'zbek barnomalarini jonli shaklda radioda ham tinglashingiz mumkin. Radiodan bizni FM to'lqinlaridan izlab toping. BBC barnomasini tomosha qilmoqdasiz. O'zbekistonning Farg'ona viloyatida mahalliy xalq Farmon Bibi xonadoni deb ataydigan ibratli oila yashaydi. Ushbu oila boshida Halima aya turadi. Ayaning yetimxonada ishlagan qizi Hurriyatxon singlisi bilan birga 21 nafar qizni asrab olgan. O'zbekistonlik jurnalist Ahror Ziyo oilani borib ko'rgan. Bu xonadonga kiriboq eshik ro'parasidan mehrni his qilasiz. Kuz o'z ne'matlarini inom etyapti. Mana bu katta anor esa bugun dasturxonni bezaydi. Halimaxon aya Nurmatovaning xonadonida bugun bayram. Tamila va Dilzodaning tug'ilgan kuni nishonlandi. Shu sababli opa-singillar tongda uyg'onib, o'zaro ish bo'lishib oldilar. Hamma opa-ukalar bir-birimiz maslahatlashdik-da, chunki u kichkinalar xursand bo'lishsin dedik. Robiyaxon va uning singlisi onasining ko'magi bilan pishiriq tayyorlash vakolatini olganlar. Taomlari mazali bo'lishi uchun bor salohiyatlarini ishga solyaptilar. Esdan chiqmas tug'ilgan kun bo'lishini xohladik-da. Sovg'alar tayyorladik ularga. Endi sovg'alarni kechqurun beramiz. Durdonaxon va uning opasi o'choq yonida bandlar. Bu jonisi ko'magi bilan palov tayyorlaydilar. Totli bo'lishi kerak. Axir singiljonlari oshdan juda xush ko'radilar. Singlim tug'ilgan kuniga osh tayyorlash menga tushgan. Chunki singlim osh yaxshi ko'rishi uchun oshda nima qildik, tashkillandik. Bu xonadonda 15 nafar qizlar bor. Xuriyat opa va Nazokat opalar bundan 3 yil avval Mehribonlik uyidagi qizlarning 17 nafarini asrab olishgan edi. O'zimni, ota-onamni, yaqinlarimni topganimdan juda ham xursand bo'ldim. Menga bu juda ham qattiq ta'sir qildi. Ya'ni o'zgarish tomonlari rosa ham ko'payib ketdi. O'zimni bir yaxshi his qildim, o'zimni kerakli his qildim. O'zimni ota-onalarim, buvim, singillarim, opalarim bor bo'lgani uchun o'zimni qandaydir bir boshqacha his qildim. Shunday bir o'zgarish bo'ldiki mendagi. Mana shu joyga kelib, men shu qadamlarim bilan kelganim uchun mana shu uyga
mehr qo'ydim. Shu oilaga kelganimdan baxtiyorman, chunki endi xursandman, o'zimni ham endi oilam bor, o'zimni aloqada haqiqiy ota-onam, opa-ukalarim, buvim bor deb juda ham xursand bo'lyapman. Bu yerga kelganimdan baxtliman. Men Xudo xohlasa hozirda yaxshi o'qishlarda o'qib, kelajakda onamning yuzini yorug' qilib bir vatanga foydasi tegadigan bir yaxshi qiz bo'lib ulg'ayib, ko'cha-ko'yda doim yurganda mana bu qiz mening qizim deb faxrlanib boshlarini ko'tarib yurishlarini xohlayman. Aslida opa mehribonlik uyida faoliyat olib borgan. Shu sababli bolalarga mehri tushgan. Mehribonlik uyida ishlaganimda ham uyga ko'pincha bolalarni olib kelardim. Qizim yo'qligigami, o'zim 2 nafar farzandim o'g'il. Qizim yo'qligiga qizlarni yaxshi ko'rardim. Olib kelsam ham, hali samimiy qarshi olardilar-da, keyin fikrimni aytdim dadasi, shunaqangi qizlarni olmoqchiman desam, mayli ayasi, lekin o'zingiz qiynalmasangiz bo'ldi, ularni tarbiyasi lekin og'ir bo'ladi qiz bolanikini degan fikrda aytadilar. Yo'q dadasi, biz bu qizlarni olib tarbiyamizga olib, o'zimiz mustaqil hayotga o'zimiz bularni tayyorlaylik, kasb xonalga o'rgataylik, ularni o'qitaylik, yaxshi qizlar qilib xonadonimizdan chiqsin, dedim, bo'pti deb ko'ndilar keyin o'zlari ham. Xuriya topa qizlarini o'z tarbiyasiga oldi. Bir emas, 9 nafar qizlarni xonadoniga olib kelib tarbiyalay boshladi. Ammo ularni xonadonga o'rgatib olish oson bo'lmadi. Ularni oila muhitiga o'rgatishimga 4 oy qiyinchilik bo'ldi. Lekin hamma narsani birma-bir o'rgatdim. Xudoga shukr, mana o'tib ketdi. Har ikkala qizimga ham rozilik bildirdim. Mayli bolalarim, olinglar. Jamiyatda mana shu qizlarni chiroyli qilib tarbiyalab, voyaga yetkizib, jamiyatimizga bir yaroqli insonlar qilib tarbiyalasalaring, ikkovlaring ham olaveringlar. Lekin meni uyaltirmanglar dedim. Men 40 yillik pedagogman. Meni butun rayon, butun viloyat taniydi. Agar bir nima bo'lsa, qiyinchilik bo'lib, eplalmasalaring, men uyatli bo'lib qolaman desam, bular yo'q, aya, harakat qilamiz, deyishdi. Ikkovlarni oldimga olib, nasihat qildim. Qizaloqlar e'tibor talab. Opa har kuni ularga turli sohalarni o'rgatadi. Bichish, tikish, ovqat va shirinliklar tayyorlash saboqlarini ulashadi. Shu vaqtda ikkita o'g'il onalarni biroz rashk ham qiladilar. Katta bo'lib qolishgan, katta o'g'lim uncha rashk qilmasdi. Kichkina o'g'limga bir hali kichkina o'g'limda ozgina bo'ldi rashk. Keyin nima qilmay o'g'lim, bular ham singillaringiz deb tushuntirishlarini olib bordim, to'g'ri tushunishdi. Xuriya topaning singlisi ham 6 nafar qizlarni asrab oldi. Opa singil haftada bir kun qizlarning kamchiliklarini to'ldirish uchun bozorga tushadilar. Bir emas, naqd 15 ta kiyim-bosh sotib olishlari kerak. Yaxshi o'tiribsin bu jon, hech narsa kerak emasmi bu jon? Choyingiz bormi bu jon? Voy, hamma yo'g'im yaxshi, hamma narsa yetarli qizim desam, mana shu 2 marta, 3 marta agar biror narsa kerak bo'lsa bu jon, meni chaqiring deding. Quvonib ketaman, yig'lab yuboraman bir xil vaqtlarda. Shahnoza qizim bor, hozir nima o'qishdan hozir kelib qolsa kerak, oliy o'quv yurtiga kirgan, pedagogika institutiga kirgan, hozir kelib qoladi. Bu qiz ham xuddi shunaqa, men yotganimgacha, dam olish vaqtim kelgungacha oldimdagiga kiradi. Aya, bu jon, oyoqlaringizni bosib qo'yaymi? Yo'q, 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 unaqa qilma qo'y qizim. Men hech ham shu yoshga kirib, oyog'imni hech kimga unaqa bostirmaganman desam, charchagandirsiz, bu oyog'ingiz og'rigan yo'qmi, boshingiz og'rigan yo'qmi? Bu narsa menga juda bir boshqacha ta'sir qiladi-da o'g'lim. Cho'ylarni italab, cho'ylarni damlab olib kirishardi. Endi maktabga ketayotganlardagi gaplarini qarang. Bu ayrim odamlar eshitsa ishonmasligi mumkin, lekin men ishonaman shu narsaga. Ham bu bolalarni ko'rib ham quvonaman, ham yig'layman-da o'g'lim. Bu jon, biz maktabga ketyapmiz. Yaxshi o'tiring, sog' bo'ling. Hech narsa ish qilmang, charchab qolasiz. Biz hammasini kelib o'zimiz qilamiz deb qo'yishadi. Bir xilga insobi bor bozorchilar chegirmalar qilib berishadi. Bozorga endi birdaniga olib chiqmayman, to'g'risi aytamanki, navbatma-navbat. Birinchi kattalar chiqaylik, 4 kishi. Keyin kichkinalar chiqamiz desam, xo'p ayajon deyishadi. Shunaqa qilib chiqamiz bozorga. Bir necha soniyadan so'ng BBC O'zbekning bilim dasturlar turkumi navbatdagi sonini taqdim etamiz. Bu gal buyuk zako sohibi. Asrlar oldin Ummon ortida quruqlik bor deya bashorat qilgan Abu Rayhon Beruniy haqidagi suhbatni tomosha qiling. BBC yangiliklari bugun ana shulardan iborat edi. Kelgusi barnomamizga qadar xayr, omon bo'ling.